Bolla, do'st palni faqat bitta ekan. Shunga xo'sh, kim yotadi? Voy otaman. Voy, bo'lishi mumkin emas. A unda may otaman-da. Voy, vabshi mumkinmi? Mumkinmi? Vo, sizga mumkin. Vay, siz. Bizga emas, qizga mumkin deysiz. Mamadachi vabshi zo'r ekan-u. Ha, to'g'ri topdingiz. Bularning orasida vabshi zo'r o'zim. Tanishib olsak, men ismim Begzod. Mamam o'rtoqlarim meni erkalab Begi. Mod, Begi mod deymiz. Instagramda belgilaganmiz. Keling, yaxshi qiz. Bizim ham yoningizda damovatu deydi. Ha, bolalar bilanmi? Nima deganingiz bu bolalar bilan? Bizda hammasi qizlar. Voy, g'alati emasmi? Hozirda kulasanlar, biz ham faqat bolalar-ku. Nima sendi g'alati buni? Yo'q, ana o'tin-potin yorishlarga qiynalmaysizlarmi deyman-da? Hozir qiynalmaymiz. Xavotir olmang, nimada qiynalib qolsangiz, sizlarni chaqiramiz, o'zingizlar yor berasizlar. Yorishimiz aniq. Yoramiz. Nimaga chiqdingiz o'zi? Biz shu qizlar bilan salat qilmoqchi edik-da, faqat shu sabzi olish esimizdan chiqib qopti. Nimada sabzilar yo'qmi? Sabzi? Bizda de hamma sabzi. Ko'p sabzi. Paketdagi sabzini olib berib yubor. A sabzimiz yo'q-ku, jinni. Sabzi yo'q? Yo, bir paket sabzi olib keldingmi, qani? Yo'lda yeb bo'lganmiz uni. Yeb ham bo'ldilaringmi? Yeymizda och qolgandan keyin. Uzr, yaxshi qizlar, och ovqatlar yeb qo'yibdi-da. Yesa-cho, bodring bor, bo'lmaydimi? Yo, mayli. Bu narsa kerak bo'lib qolsa, yana chiqarma, xo'p. Kerak bo'lsa chiqing. Lanim, donim, fanim. Si. Sinim. Halroq chiqing, o'tiramiz, ichimliklar bor. Ha, ichimliklar bor, faqat yarimiga o'tirilgan. Ayo, rahmat, yaxshi dam olinglar. Assos.